Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar hamda ipakchilik mutaxassisligi bo'yicha faoliyat ko'rsatayotgan xodimlar. Bugungi navbatdagi ma'ruza darsimizni e'tiborlariga havola etaman. Bugungi darsimiz ipakchilik va tuchilik yo'nalishining 2-bosqich, 280-81 guruh talabalari uchun mo'ljallangan ipak qurti biologiyasi fani bo'yicha navbatdagi ma'ruza darsini davom etamiz. Bugungi mavzumiz ipak qurti, ipak bezini rivojlanishi, tuzilishi, faoliyati va ipak suyuqligining fizik kimyoviy tarkibi to'g'risida bugungi ma'ruzamizni amalga oshiramiz. Bugungi ma'ruzamiz quyidagi reja asosida amalga oshiriladi. Bunda mana shu 3 ta reja bo'yicha kerakli ma'lumotlar e'tiborlaringizga ilmiy va amaliy ahamiyatga ega bo'lgan tomonlari va ipak bezining rivojlanishi va rivojlanish mobaynida yoshlari mobaynidagi asosiy biologik ko'rsatkichlari va uning faoliyati to'g'risidagi manbalar bugun mana shu ketma-ketlik tarzda taqdimot asosidagi ma'lumotlar bilan ko'rib chiqamiz. Bugungi mavzumizda e'tiborli tomoni shundan iboratki, ipak qurti biologiyasi fanidan bugunga qadar hurmatli talabalar mavzular kesimida kalendar reja bo'yicha ipak qurtining morfologik tuzilishini biz to'liq ko'rib chiqdik va shu bilan birgalikda keyingi mavzular kesimida ipak qurtining anatomik tuzilishidagi ichki organlarning barchasini embrionlar rivojlanishi, shakllanishi, ichki tana bo'shlig'ida joylashishi va ularning asosiy vazifalari to'g'risida ma'lumotlarni e'tiborlaringizga havola etib kelyapman. Bugungi video darsimizda esa mana shu ichki tana bo'shlig'idagi asosiy organlardan biri ipak bezi organining embrionlar rivojlanishi va uning o'sish dinamikasi va ipak qurti tanasidagi faoliyati va eng asosiysi esa ipak bezining vazifasi to'g'risida asosiy manbalarni biz slaydlar kesimida qiyosiy tahlil asosida biz ko'rib chiqamiz. Shunga ko'ra ipak bezi bu hayvonlarda uchraydigan asosiy vazifani bajaruvchi yelim va so'lak bezlariga o'xshash ko'rinishdagi uning ikkinchi ko'rinishiga o'xshash bo'lgan bez hisoblanib, faqat uning faoliyati ipak qurtining katta yoshi, ya'ni 5-chi yoshida o'zining vazifasini amalga oshirish bilan yakunlanadi. Shunga qaramasdan ipak bezi to'g'risida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsa, mana shu so'lak bezlarining ikkinchi ko'rinishiga o'xshash bo'lgan bu bez ipak qurtining embrional faoliyati davomida shakllanib, bitta chiziq ko'rinishdagi, ya'ni tog' yo'l ko'rinishdagi organ sifatida paydo bo'ladi. Asta-sekin uning o'sish dinamikasi, uning rivojlanishi ipak qurtining yoshlari bo'yicha toki katta yoshi hisoblangan 5-chi yoshgacha faqat rivojlanish faoliyati bilan birgalikda biologik ko'rsatkichlarini namoyon etadi. Shunga ko'ra bizni tuzilishi haqidagi qisqacha ma'lumotni men davom etaman va birinchi slayddagi ma'lumotlar bilan keyingi ma'lumotlarga bog'layman. Uning rangi bevosita tiniq qahrobosimon, shakli naysimon va ipak qurtining tanasida asta sekin yoshlar mobaynida rivojlanishida kuzatilganda mana shu bez juft holatdagi to'liq shakllangan organ sifatida ipak qurtining tana bo'shlig'ida rivojlanadi va bu bez toki katta yoshga qadar o'zining faoliyatini amalga oshirish bilan birgalikda eng muhim organ sifatida va qo'yingki biologik nuqtai nazardan biz yondashadigan bo'lsak, bu bez eng katta organ ham deb ataladi. Shunga ko'ra bu bezning eng asosiy vazifasidan oldin uning tuzilishi va uning rivojlanishi va yoshlar kesimida bevosita mana shu lichinkaning rivojlanishiga bog'liq bo'lgan og'irligi, hajmi, uzunligi va uning faoliyati mana shu mavzuda o'zining aksini topgan. E'tiborlaringizga havola etayotgan mavzuni bevosita biz mana shu navbatdagi rasm orqali namoyish etsak maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki bezning tanada joylashish holatini ko'rib turibsiz. Sizga bu bez haqidagi ma'lumot va tasvir qizil rangdagi organning tuzilishi bilan bog'langan. Mana shu orqali tanada qanday joylashganligi to'g'risidagi manbaga ko'ra bu mana shu ipak qurtining asosiy qorin qismi hisoblangan tana bo'shlig'ida ovqat hazm qilish sistemasining ikki yon tomonida joylashganligi bilan xarakterlanadi va shunda bu bevosita bu bezning asosiy organ sifatidagi shakllanishda asosiy 3 ta tirsakdan, tananing ichki qismidagi asosiy joylashishi esa mana shu ovqat hazm qilish sistemasi bilan bevosita muskullar orasidagi bu bez egri bugri joylashish holati bilan oraliqdagi uzayishi va qo'yingki qorin qismining 2-bo'g'imidan 8-bo'g'imigacha 5-yoshga qadar rivojlanishini biz kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Qorinning 4-5-bo'g'imida ipak ajratuvchi bo'limning
alt kısmı, en kengigen kısmı, yani suyuklik pufakçası joylaşken buladı. Ondan kengi kısımlar, bizden yoğun kısımdan kengi halatı, pufakça bilen doğrudan doğru, hareketsiz bağlanıp gitken. Ve neçe korunuşlaki en muhim bugün, hücrelerden taşıl topgan, pışık, bir vasıta şu bilen bir gelikte ziş tarmaklengen hücreler bağlanan bulup, bunlar spiral sumal hücreleri ve tiklavuç hücreler, bizden katalaşıda, usçıda ve onun kengi faaliyetlerde asosiy vazifani bajaruvchi hujayralar hisoblanadi. Shunga ko'ra bir-biriga parallel holatda joylashgan mana shu 3 ta tirsak ko'rinishidagi biz ana shu 2-chi tirsak bilan 3-chi tirsak orasidagi uzun yo'g'onlik holati juft ipak chiqarish yo'ligacha davom etadi. Mana shundan keyingi jarayon esa ikkalasi birlashgan joyda siquvchi apparat bilan to'g'ridan-to'g'ri yaqin ko'rinishda joylashgan, ya'ni bu ana shu Leoni bezigacha bo'lgan jarayon ana shu juft yo'llarning rezervuardagi asosiy bog'lanishni mana shu tanada joylashishi bilan ham biz uning tuzilishiga bog'liq bo'lgan ma'lumot sifatida ayta olamiz. Eng qizig'i, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar, hurmatli soha mutaxassis xodimlari, ana shu biz bugungi mavzuda ko'rib chiqayotgan ipak bezi, ipak qurtining asosiy faoliyati deb men urg'u beraman, chunki pillani hosil qiladigan, mudofa qobiq sifatida namoyon etadigan pillaning tarkibidagi barcha moddalarni hosil qiladigan organ mana shu ipak bezi hisoblanadi. Chunki provardida o'rayotgan pilla insonlar uchun, jumladan xalq xo'jaligidagi muhim xomashyo hisoblangan pilla mana shu bez faoliyati asosida shakllanadi va bezning asosiy jarayoni faoliyati mana shunga qaratilgan bo'ladi. Shunga ko'ra mana shu bevosita ipak bezining tanada joylashishi bilan birgalikda lichinkaning har bir yoshida uning o'sish dinamikasi, har bir yoshida uning bevosita rivojlanishi va shu bilan birgalikda biologik ko'rsatkichlarining o'zgarishini biz kuzatish orqali va uni yoshma-yosh har bir yosh davomida aniqlab borish faoliyatining maqsadi ana shu biologik ko'rsatkichlarining yetarli darajada rivojlanishi, ana shu pillaning mahsuldorlik ko'rsatkichlariga, sifat ko'rsatkichlariga va keyingi avlod faoliyatiga ham muhim ahamiyatga ega bo'lgan vazifani bajarishligi bilan ham xarakterlanadi. Shunga ko'ra sizni e'tiborlaringizga havola etgan lavhada ko'rib turibsiz, ipak bezini 5-chi yosh tanasidan ajratib olish tartibi qanaqa kechadi? Chunki biz 5-chi yoshda ipak bezining asosiy faoliyati mana shu yoshda kechadi. 1-chi yoshdan 4-chi yoshgacha esa bez faqat shakllanadi, rivojlanadi, biologik ko'rsatkichlari bilan ana shu o'zining faoliyatini bajarishga tayyor holatda bo'lishi kerak bo'ladi. Chunki biz ipak qurtining har bir yoshida boshqa ichki organlar bilan bir qatorda ipak bezini to'g'ri-to'g'ri o'rganishimizdan maqsad biologik ko'rsatkichlar yetarli darajada shakllansa katta kichik bo'lib qolish holatlari, salbiy holatlar, postlashlash davrining cho'zilib ketishi va qo'yingki eng asosiy jarayon qurtlik davomatining cho'zilish oqibatida mana shu yetarli darajadagi ipak suyuqligini hosil qilish holati buzilishiga olib keladi. Shuning uchun bu yerdagi lavhada men bevosita ipak bezi to'g'risidagi berilayotgan ilmiy nuqtai nazardan ma'lumotlarimni ipak qurtining tanasida joylashgan bezni fulgrafiya holatda olingan tasvirda ham keltirayapman. Mana shundan ham siz uning to'g'ridan-to'g'ri tanadagi joylashish bilan birgalikda umumiy tuzilishi haqidagi tasvir bilan ham siz o'zingizga tegishli xulosani chiqarib olasiz degan umiddaman. Mana shundan keyingi jarayon esa ikkinchi asosiy muhim bo'lgan biologik ko'rsatkich uning hajmini aniqlash. Biz ipak qurtining og'irligi, hajmi, uzunligi va boshqa biologik ko'rsatkichlarni aniqlashimiz bilan birgalikda oldin ipak qurtining o'zining tana biologik ko'rsatkichlari o'rganiladi va unga qiyosiy holatda har bir yosh uchun tegishli bo'lgan ana shu biologik ko'rsatkichlar ipak qurtini kesish jarayonidan keyin ipak bezini alohida ajratib olish orqali maxsus tarozilarda va shu bilan birgalikda minzurkalarda va biologik ko'rsatkichlar esa boshqa zaruriy inventarlar orqali hisob-kitob qilinib, tegishli olingan ko'rsatkichlar matematik statistik holatda o'rganib chiqiladi. Mana shundan keyingi jarayon bevosita ipak bezini turli ko'rinishda joylashishi bilan birgalikda nima uchun qurt tanasida har xil ko'rinishdagi ranglarda uchraydi? Chunki ipak qurtining kelib chiqishi, xonakilashtirish faoliyatida biz uning yovvoyi ajdodlaridagi holat o'rganganimizda ipak bezi mana shu turli rangdagi pilla o'rovchi zotlarda aborigen guruhiga kiruvchi turli zot va duragaylarning ana shu ipak bezlarining rangi o'sha o'zining pigment faoliyati, gemolimfadagi o'zgaradigan pigmentlarning faoliyatiga bog'liq holatda ipak bezining rangi ham shunaqa bo'ladi. Agarda aborigen zotlarning bevosita o'zining irsiy xususiyatiga biz to'xtalib, izohni to'liq sizga
ilmiy holatda isbotlab beradigan bo'lsak, o'raladigan pullarning rangi qanaqa bo'lsa, bu oldin ipak bezida mana shu pigment faoliyat o'zining natijasini, o'zining o'zgarishini hosil qilib, keyin ipak suyuqligi tarkibidagi fibrin va seristin holatiga ham mana shu jarayon ta'sir etishi o'rganib chiqilgan. Bu faoliyatlar fagosit holatlarda hujayralarning bevosita mana shu o'zini himoyalash holati, ya'ni maskirovka holati bilan ipak qurtining yovvoyi ajdodlari o'zini tashqi muhitdagi ta'sirchanligiga va unga bevosita hujum qiluvchi o'zining dushmanlariga mana shu rang holati bilan ham himoyalash vositasi sifatida ham vazifasini bajarib kelgan. Shunga ko'ra bugungi kunda oq pilla uroychi zotli duragaylar desa buning aksi, chunki ular xonakilashtirish faoliyatidan keyin mana shu jarayonga bog'liq bo'lgan holatlar, kerakli bo'lgan to'sqinliklar va shunga ziddiyatga olib keladigan bevosita xatti-harakatlar bo'lmagani uchun bu jarayon o'zining reduksion holatini yo'qotib, rudimentlik faoliyatdagi organga aylangan ko'rinishdagi faoliyat evaziga rangini yo'qotganligi bilan xarakterlanadi. Keyingi mana shu siz ko'rib turgan slaydda biz ipak qurti tanasidagi bevosita bezning 5-chi yoshning har bir kundagi og'irligi kabi hajmini aniqlab borishimiz zarur hisoblanadi. Keyingi slaydimizda mana shu diagramma holatda ipak bezini yoshlari bo'yicha o'sib borish dinamikasi va shu asosda esa uning eng yuqori faoliyatdagi jarayoni pilla o'rashgacha bo'lgan o'sish ko'rsatkichi mana shu diagrammada biz uni kerakli bo'lgan chiziqlar bilan o'sib borish faoliyatini tanadagi kechadigan fiziologik faoliyatga bog'lab sizning e'tiboringizga havola etayapman. Mana shu jarayonda biz bugungi mavzuning eng bevosita muhim bo'lgan tomonidagi ma'lumotga men qisqacha to'xtalaman. Mana shu siqib o'tuvchi maxsus pristlovchi organ sifatidagi ipak bezi ipak qurtining eng asosiy faoliyati hisoblangan katta yoshlarida ana shu tarkibidagi bevosita muhim moddalarning parchalanish evaziga kerakli bo'lgan lipidlardan tashkil topgan aminokislotalar guruhi bilan shakllangan holatdagi suyuqlikni yig'ish faoliyatini amalga oshirib beradi. Bu olimlar tomonidan o'rganilganda ipak bezi faoliyati asosida ipak suyuqligining hosil qilinishi bilan birgalikda uning tarkibidagi moddalar shunchalik yuqori darajadagi fizik-kimyoviy xususiyatga ega ekanligi aniqlanganki, oltin gugurt takrorlanmaydigan, oltin gugurt moddasi deyarli uchramaydigan holatdagi juda ham tiniq va o'zining xususiyatini uzoq vaqt yo'qotmaydigan suyuqlik mana shu bez tomonidan amalga oshirilishi olimlar tomonidan juda ham katta holatdagi bevosita hayratli holatdagi ma'lumotlarni o'rganish bilan birgalikda o'zini maqsadiga erishgan suyuqlikning hosil bo'lishi bilan ham bugun biz mana shu ma'lumotni aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Qo'yingki mana shu 5-chi, 6-chi, 7-chi tanadagi asosiy traxiya faoliyatini amalga oshiruvchi kerakli kislorodni ta'minlovchi nafas olish tetiklari to'g'ridan-to'g'ri ipak beziga kerakli kislorodni yetkazib berish faoliyati ham yuqori darajada rivojlanganligini biz fiziologik jarayonlardan biri sifatida ayta olamiz. Mana shu faoliyat ipak bezining o'sishi jarayoni 1-chi yoshda mana shu endi shakllangan holatda 0.04 0.06 mm uzunlikda bo'lsa, 5-chi yoshga borib bevosita uning uzunligi naychalarning kengligi 3.75 mm'dan 1.35 cm'gacha o'sishligi va uning og'irligi esa 1 endi kichik yosh holatida 0.010 0.060 mm'dan o'sish faoliyati 35 santimetrgacha borishi bilan birgalikda og'irligi 1.7 grammgacha o'sishligi mana shu yetarli darajada parvarishlanayotgan ipak qurtlarida aniqlanganligi bevosita ma'lum etilyapti. Ana shu bezli hujayra bevosita ajratib chiqaradigan mahsulot mana shu naychalarga so'rib tushirilishi rezervuar qismidan asta-sekin esa so'rish faoliyatini amalga oshiradigan asosiy qism suyuqlik pufakchasiga mana shu pillaning asosini tashkil qiladigan ipak suyuqligini yig'ib beradi. Yig'ish bilan birgalikda bir vaqtning o'zida sintezlanish faoliyati ham mana shu suyuqlik pufakchasiga kelgunga qadar rezervuar qismida amalga oshadi. Mana shu biz sizga ta'rifi keltirilayotgan muhim vazifani bajarishga ixtisoslashgan mana bu organ
Mana shu kerakli bo'lgan faoliyat holatida buning tana tuzilishini ichki qismida joylashishi qanaqa joylashgan va ular mahkam holatda o'zining harakatini qanday boshqaradi? Albatta bular to'g'ridan-to'g'ri uzunasiga joylashgan muskullar bilan bog'langan va tananing bevosita ichki qism holatida bez o'rta qismidan o'tadigan spiral sumon, ana shu yo'g'onlashgan xitin bilan qoplangan, xitin ko'rinishidagi kutikol bilan qoplangan ustki qismidagi bezning yuqori qismi pishiqligi bilan, qattiqligi bilan ichidagi suyuqlikka juda ham katta bosim bo'lsa da ham o'zini bevosita himoyalash vositasi sifatida vazifasini bajaradigan mustahkam bez ekanligini ham aytib o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana shu jarayonda esa bu bezning 5-yosh davomida pilla o'rash oldidan o'zgarish haqidagi mana shu matematik statistik ma'lumotlarni ham e'tiborlaringizga havola etyapmiz. 5-yoshning boshida ipakchi 1, ipakchi 2 zotida o'rganganimizda 0.1945, 0.1950 milligram santimetr kub holatdagi zichligi bo'ladigan bo'lsa, pilla o'rash oldidan yoki yoshning oxiri kelib bu esa 11, pilla o'rash oldin esa 35 santimetr kubgacha bo'lgan o'zining hajmini egallashi ham e'tiborlaringizga havola etilyapti. Bundan keyin ipak ajratuvchi bezning qismlarini o'sishi, bida tog' va juft yo'llarini 5-yoshning 1 kunidan toki pilla o'rashgacha bo'lgan jarayondagi ko'rsatkich ham inobatga olingan va mana shu olingan ma'lumot ilmiy tadqiqot ishlarining natijasi sifatida mana shu faoliyat laboratoriya sharoitida o'rganilib, men o'zimning ilmiy tadqiqot ishlarimda bu narsani ma'lumotlarni olishga erishganman. Suyuqlik pufagi rezervuarning asosiy o'sish faoliyati, ipak ajratuvchi bo'limning shakllanishi 5-yosh davomida u to'liq o'zining vazifasini bajarishda bez qanaqa darajada o'sish dinamikasi ham muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Endi bu yerda mana shu umumiy olingan holat mana shu 3 juft kuchli muskullar bilan tutashgan holatdagi mana bu bez o'zining xatti-harakati, o'zining vazifasini bajarish jarayonida devori yo'g'onlashgan holatda kanal ko'rinishda bir-biriga ana shu parallel holatda joylashgan ana shu tirsak holatdagi bez bir-biri bilan to'g'ridan-to'g'ri juft yo'l orqali tog' yo'lga tutashish va jarayonida biz ko'rib, uning o'zining kerakli bo'lgan ipak suyuqligini yig'ib bo'lgandan keyin pilla o'rash faoliyatini amalga oshiradi. Bezning yuqori darajadagi bitta xususiyatini inobatga olinglar, hurmatli talabalar. Bez shunaqa faoliyatga ixtisoslashganki, kerakli suyuqlikni yig'ib ololmasa, u pilla o'rash faoliyatini bajara olmaydi. Va o'zidagi yig'ilgan suyuqlik ipak qurti uchun zarar yoki fan tilida aytganda zararli modda bo'lganligi uchun yetarli darajada yig'ilmagan suyuqlikni u o'zining atrofiga sochib tashlash orqali biroz himoyalovchi holatdagi pardani hosil qiladi. Shuning uchun biz yuqorida men dastlabki darsning boshida shu ma'lumotni aytdim. Biz to'liq o'ziga kerakli suyuqlikni olmaguncha oziqlanish faoliyatini to'xtatmaydi. Shuning uchun 5-yosh yetarli darajadagi innovatsion agrotexnika asosida va bugungi kundagi maqbul usullarda biz ipak qurtini boqqanimizda ana shu kunlik me'yordagi oziqlanish bilan birgalikda tashqi muhit omillarining mutadil sharoiti yaratilgandagina ipak bezi o'zining faoliyatini bajara oladi. Mana shuning uchun bu qiziqarli mavzuga uzoq vaqt to'xtalishimiz mumkin. Yetarli ma'lumotlarni men qisqacha kerakli bo'lgan muhim tomonlari bilan taqqosiy holatda beraman va shu yerda sizga tasvir etilayotgan narsa mana shu siquvchi apparatgacha bo'lgan jarayon. Siquvchi apparatning esa Leoni bezi bilan hamkorlikda mana shu yig'ilgan suyuqlikni bir me'yorda tashqariga chiqarib, kislorod bilan reaksiyaga kirish orqali pillani hosil qilish jarayoni mana shu mavzuning bevosita eng asosiy ma'lumotlaridan biri ekan. Mana shuning uchun biz bugun tashqariga chiqariladigan va asosiy pilla qobig'ini hosil qiladigan suyuqliklar olimlar tomonidan o'rganilganda asosiy ikkita moddaning qo'shilishi, asosiy ikkita moddaning tarkibidan faoliyat topganligi haqida manbalar keltirilgan va buni to'liq mana shu ikkita asosiy moddani o'rganish faoliyati men o'zimning fan nomzodlik ishimda, ya'ni bevosita mana shu olib borgan tajribalarimda mana shu moddalarni o'simliklar kimyosi moddalar universiteti hamkorligida ana shu olimlar bilan birgalikda to'liq o'rganib chiqqanman. Mana shu jarayonda fibrin moddasi olimlar tomonidan o'rganilganda ipak bezining ichidagi to'liq yig'ilgan suyuqlik mana shu 1.7 gram va undan oshiqroq bo'lgan holatdagi suyuqlikning tarkibining 70-80% fibrin moddasi va u shu bilan birgalikda quyidagi fizik kimyoviy xususiyatga ega bo'lgan holatda tuzilgan. Ya'ni uning tarkibidagi moddalar 48-49% uglevod, 5.5-6.5% vodorod, 17-18% azot va 26-28% kislorodning bevosita ma'lum bir holatdagi birikma ko'rinishdagi fizik moddalarning yig'indisi hisoblanadi. Fibrin uzilmasligi, pishiqligi, elastikligi spirtda, ishqorda, efirda, erimas
emasligi va shu bilan birgalikda boshqa umumiy kimyoviy kislotalarga chidamliligi bilan tabiiy tola sifatida bugungi kunda jahon bozorida xalq xo'jaligida o'zining muhim ahamiyatiga ega bo'lgan modda hisoblanadi. Uning keyingi ikkinchi turdagi moddasi serisin moddasi. Bu modda suyuqlik tarkibida 20-30% tashkil qiladi. U fibrin ham quyidagi moddalardan tashkil topgan asosiy, bular serin moddasi 25-35%, glutamin bir yerda asosiy 10% gacha, asparagin kislotasi bir yerda 13-18% gacha, galsin yoki filanalin moddalari esa 11% gacha bo'lgan holatda o'zining yig'indisidan tashkil topgan va serisinning o'ziga to'xtaladigan kelsak, bu modda rangsiz, ta'msiz, hidsiz, spirtda, efirda, asetonda deyarli erimaydi va shunga qaramasdan bu juda ham yuqori darajadagi ishqorga ega bo'lgan ko'rinishdagi kli moddasi bo'lgani uchun bu faqat suvda yaxshi eriydi. O'shaning uchun ham pillarni biz kerakli tolasini ajratib olishimizda 70-80% gradusdan yuqori bo'lgan haroratga sosak, mana shu jarayonda ipak bezi tarkibidagi suyuqlikning yig'indisidan hosil bo'lgan pillardan tola olishimiz mumkin bo'ladi. Bugungi darsimizni chegaralangan vaqt holatida e'tiborlaringizga havola etdim va yana buni kengroq amaliy mashg'ulot darslarida biz to'liq o'rganishga imkoniyatimiz bor va sizlar uchun bugungi mavzuni yanada chuqurroq o'rganishimiz. Siz bilan buni to'ldirishimiz uchun nazarat savollarini men 8 ketma-ketlikda e'tiborlaringizga havola etaman. Men ishonchim komilki, bu mavzuni va bugungi o'tilayotgan video darsini ko'rib, siz yana o'zingiz xulosa qilib, mavzuni to'ldirib, uyga vazifa sifatida yoki o'zingiz mustaqil yana ma'lumotlarni kengroq o'rganish sifatida nazarat savollar ustida ishlaysiz degan umiddaman. E'tiborlaringizga havola etilayotgan bugungi video darsimiz yakunlandi. Mana shu video darsni Toshkent Davlat Agrar Universitetining masofaviy ta'lim tizimini Model Tadavi uz saytiga joylashtiriladi va shu sayt orqali siz ko'rish bilan birgalikda mana shu mavzu asosida sizda savollar, takliflar, munozaralar ko'rinishdagi o'zingizning ma'lumotlaringiz bo'lsa, saytga tashlang, kun davomida siz bilan ishlab, yana javob qaytarib, siz bilan fikr almashib, mavzuni to'liq to'ldirishga imkoniyat yaratiladi deb o'ylayman. Xayr, sog' bo'linglar, keyingi darsda ko'rishguncha omon bo'lib qolinglar.